Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ovozim qanday ishlayapti? Yaxshimi? Plus qo'yib yuborsalaringiz, yaxshi eshitilayotganini bilgan bo'lardim. Ovozim eshitilayotgan bo'lsa, darsni boshlaymiz. Shuning uchun birinchi plus ko'rganim bilan xudo xolasa darsni boshlaymiz. Hammani o'qishlari, ishlari yaxshimi hammani? Charchamay yuribsizlarmi? Hop, demak, ovozim yaxshi eshitilyapti ekan. Xudo xolasa darsni boshlaymiz. Eslaringizda bo'lsa, o'tgan darsimizda biz listlar, ya'ni bunda olib qarasak, massivlarni o'tgan edik, ya'ni listlarni. Va u bo'yicha ozroq endi bir masalalar ishlab ko'ramiz, ya'ni qo'shimcha ma'lumotlar kiritamiz. Hop, birinchi navbatda kelinglar qanaqadir bir isimlar degan bitta massiv yaratmoqchiman. Ya'ni list yaratmoqchiman. Bunga isim qo'yaman. Masalan, olaylik mana 3 ta isim. Mayli, keling yana bitta isim qo'shib qo'yamiz. 4 elementdan iborat isimlar nomli massiv listimiz. Hop, endi qaranglar. Aynan bu isimlar listimizni ichidagi elementlarni boshqa massivga ko'chirsak bo'ladimi? Endi ko'chirsak bo'ladi, qanday qilamiz? Biz hozir bitta yo'li, ya'ni birinchi yo'li, oddiy bitta yo'ldan foydalanamiz, ya'ni loopdan foydalanib shu narsani qo'shishga harakat qilamiz. Hozircha faqat while'dan foydalanamiz, ya'ni maksimal darajada biz oldinam har doim aytib kelaman, tezroq yo'ldan qilsak, bu oson yo'l har doim oson. Uni birinchi yaxshi tushunish uchun qiyin yo'ldan foydalanib ko'rish kerak. Qanday qilamiz? Xo'p, bu ismlarga qanaqadir bir olaylik, bir nima deyishimiz mumkin? Tashrif buyuruvchilar degan bitta bir ustoy massiv ochib qo'ydim. Men mana shuni ichidagi elementlarni bu yerga qanday o'zini qo'yishim mumkin? Ko'chirishim mumkin. Qanday qilib qo'ysam bo'ladi? Biz hozir while'dan foydalanamiz, ya'ni loopdan foydalanib ko'ramiz. Uning uchun nima qilamiz? Har doimgidek bitta o'zgaruvchi olaylik. 0 ga tenglab olaman va while aynan mana shu i'ni men nimadan kichkina qilishim kerak, bolalar? Olaylik, hozir men 0 qilganim uchun va teng qilmayman. Aynan nimaga? Ismlarni lenzigacha. Hop, len. Mana masalan, ismlar. Hozir bu yerda sizlar aytishingiz mumkin, 1 2 3 4 ta. Lens 4 ta bo'lyapti. Lekin bunday o'ylab qaraydigan bo'lsak, buni indeksi buni key aslida, ya'ni indeks deb aytaylik, 0 dan boshlanadi, o'zi 3 gacha. Ha, demak biz mana buni teng emas, ya'ni kichkina qilganimiz uchun bizga o'zi 3 gacha, ya'ni 0 1 2 3 gacha while 3 marta aylanadi. While 3 marta emas, 4 marta. 0 1 2 3 bu 4 ta bo'ldi shu bilan. Hop, davom ettiramiz. Endi bu yerda biz nima qilishimiz kerak? Bundan kelayotgan har bir keyin, masalan, tashrif buyuruvchilarga bunday ismlardagi ma'lumot, nima deydi? Ma'lumotlarni, masalan, har birini biz kiritishimiz kerak. Kiritishimiz uchun appenddan foydalanamiz. To'g'rimi? Eslaringizda bo'lsa kerak. Qiymatini kirgizishimiz uchun appenddan foydalanamiz. Endi appendga nimani qo'yamiz? Aynan mana shu yerga ismlar listini, mana bu yerga indeksini qo'yishimiz kerak edi, lekin bizda o'zgarish kerak. Men bu yerda 0 qo'yganimni sababi ham shunda. Agar men
bir qo'ya mana bunu teng qilsam ham bir xil narsa edi, to'g'rimi? Buni bir qilib mana bu yerda to'rgacha, ya'ni 4 ta aylansin degan ma'noda qilsam bo'ladi, lekin 0 qildim. Sababi mana bu yerda indeksi 0 dan boshlanadi, to'g'rimi? 0, 1, 2, 3 ketish kerak. Xo'p. Shu narsani qaranglar, mana bu yerda biz indeksini bilamiz. Mana shu narsani men oddigina o'zi shu yerda tushuncha uchun ko'rsatib o'tib ketay. Qilib endi men 0 hop print qiladigan bo'lsam, bundan tashqari while'dan tashqari men prosta tak print nimani print qilib berek? Tashrif. Biz natijamizni ko'rishimiz kerak. Okay, qani? Doston, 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 doston bo'lib ketdi. Bu yerda nima xato bo'lyapti, bolalar? Ya'ni boya aytdim, bu yerda indeks kaliti faqat 0 bo'lib turibdi. Ya'ni faqat doston olyapti. Demak, bizda indeks kalit o'zgaruvchiga o'zgartirishimiz kerak va u o'sib borish kerak. 0, 1, 2, 3 gacha. Bu yerda bizda o'zgarayotgan o'zgaruvchi i, to'g'rimi? Mana bu i 1, 2, 3, 4, 3 gacha aylanyapti. Demak, biz mana bu yerga i ni qo'yadigan bo'lsak bo'ldi. Bu 1 0 bo'ladi, 1 bo'ladi. Birinchi loopda 1, 0, ikkinchi loopda 1, uchinchida 2, to'rtinchida 3 bo'ladi. Xuddi biz aytgandek 0, 1, 2, 3. Mana endi run qilib ko'ramiz. Ketma-ket o'zi chiqarib qo'yib berdi. Menimcha bu narsa hammaga tushunarli bo'ldi, ha? Hop, endi davom etamiz. Biz hozir tashrif print shart emas. Biz endi tashrif bilan ishlaymiz. Bu nima uchun kerak? Bola, bu ma'lumot turibdi. Biz ikkinchi massivga solib turib, ikkinchi massivga masalan filtr qilib, qanaqadir tog' sonlarni, juft sonlarni yoki kvadratini yoki kubini bunga o'tkazib yuborishimiz mumkin. Hali shunaqa masalalar ham bo'ladi. O'zi masalalari bor, o'shani tashlab berishim kerak edi. Bugun tashlab beramiz, xudo xolasa. Shuning uchun bir tushuntirib o'tib ketdim. Endi biz hozir mana shu yerda bir narsa qilishimiz mumkin. Qaranglar. Men tashrifga, ya'ni tashrif massivimni ichida biz ko'rdik hozir. Mana haqiqatan mana bu turgan yaxshi ekan. Tashrifni biz teskari qilishimiz mumkinmi? Ya'ni reverse metodidan foydalanamiz. Va endi print qilib tashrifni print qiladigan bo'lsak, qaranglar. Birinchi Doston, Javohir, Diyor, Javlon bo'ldi, ha? Undan keyin reverse bo'ldi. Ya'ni reverse oxiridagi qiymatni boshiga o'tkazdi. Ya'ni bu tarafdan ketayotganda endi bunaqasiga joylashtirib bo'lyapti. Teskarisiga desak ham adashmagan bo'lamiz. Hop, endi davom ettiramiz, bo'ldi. Ikkinchi qiladigan ishimiz, biz reverse qildik. Hop. Sortirovka qilishimiz mumkinmi? Qanaqadir harf bo'yicha, ya'ni hozir bosh harfi bo'yicha sort qilishimiz mumkin, sorting qilishimiz mumkin. Bu narsani qanday qilamiz? Hop, hozir men reverse qildim. Bu reverse ni o'chirib tashlayman, ya'ni reverse ni commentga olib qo'yaman. Bunaqasiga olsak ham bo'ladi yoki boshiga nima qilamiz, bolalar? Shortga qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, davom etamiz. Aynan mana shu tashrifga men. Hop, tashrifimizga nuqta sort funksiyasini, ya'ni metodini chaqirdim. Diyor, Doston, Javlon, Javohir. Hop, sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Mana bu Diyor nimaga birinchiga o'tib oldi? Ikkalasini ham harfi bir xil. To'g'rimi? Ya'ni DD boshlanyapti. O'zi Doston bir boshida turganda nima qilardi kerak edi, bordi. Mana bunday bo'ladi, bolalar. Agar boshidagi harfi bir xilmi? Ya'ni A birinchi keladi, alfabet bo'yicha ketyapti-da endi. Masalan, mana bu D dan, ya'ni J dan D oldin keladi. Demak, D oldin keladi, shuning uchun D larni birinchi yozyapti. Endi lekin birinchi harfi teng bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bu yerda ikkinchi harfiga o'tadi. Ya'ni mana bu yerga. Hozir O dan ko'ra I birinchi keladi. Bo'l, shuning uchun Diyorni qo'yib yuboryapti oldinga.
Şu narsa esinden çıkamazsın. Ha bu yurdaçı bana C av yani cav gece bir hıl lekin l odan oldun geladı. Ne üçün bu yurda cavlandı birinciye koyup koydu. Bu yurda bitti narsa bor yana tasavvur qilinglar hozir bizde ne qilaylik diyor oldunga chiqib ketayotganda qaranglar men shuni kichkina d qilaman. Endi run qilsamchi? Doston, javlon, javohir, keyin diyor bo'ladi. Ya'ni bu yerda eng katta harflar har doim, ya'ni boshidagi harf kattalar har doim birinchi o'rinda turadi. Ya'ni kattalar bilan kattalar solishtiradi, keyin kichkinalarga o'tadi. Shunday bo'ldi-ya menimcha. Kichkina harf bo'lsa, shuning uchun iloji bo'lsa, yaxshiroq chiqish uchun, ya'ni to'g'riroq sorting bo'lish uchun bosh harfi bir xil bo'lishi kerak. Yo, hammasi kichkina bo'lishi kerak yoki hammasi katta bo'lishi kerak. Bu narsani, ya'ni bu metodni ham tushuntirgandim, ya'ni katta qilish, hamma harfni kichkina qilish, ularni bilamiz, bu metodlarni. Demak, iloji bo'lsa shu metoddan foydalanib kichkina qilib olishimiz kerak. Okey, katta qilib olishimiz kerak bo'ladi. Okey, endi davom ettiramiz. Hozir bizda e'tibor bersalaringiz, biz metoddan foydalansak, opshi massivni o'zgartiraveryapti. Biz vaqtincha qanaqadir foydalanib tursak bo'ladimi, deyishlaringiz mumkin. Vaqtincha buni sort tursak bo'ladimi? Lekin vechnaga o'zgarmaydi. Ya'ni qaranglar, mana qanday demoqchiman. Tak, biz mana bunu tushundik. Mana bu yerni o'chirib tash, komment qilib qo'yaman. Mana endi davom ettiramiz. Bu tashrifni o'zi turibdi. Ya, bundan oldin sort qilaylik. Hop. Print qilamiz. Okay. Print. Printda bizda tashrifni, ya'ni sorted bor. Faqat bunda method ne ichiga, ya'ni qavsning ichiga, bu funksiya ichiga qiymatni kiritishimiz kerak. Sortedga nima kiramiz? Ya'ni tashrifni, massivni, massiv o'zgaruvchimizni kirgizib qo'yamiz. Mana ko'rib turibsizlar, men mana buni hammasini bir xil qilib olishim kerak. Tak. Mana chunki har xil bo'lib qoldi mana. Bu o'zgargani, ya'ni vaqtincha o'zgartirib turibmiz. Biz faqat print qilayotgan holatimizda shunga o'zgartirdik. Tushunarli bo'lyapti? Print qilib, sortirovka qildi, lekin asosini, ya'ni tashrif buyurch, tashrif deb nomlangan listimizni to'liq sortirovka qilingan yo'q. Mana bu bilan bununu, ya'ni sorted bilan sortni farqi shunda. Ikkalasi ham sortirovka qiladi. Asosiy farqi esa bittasi polni o'zagi bilan o'zgartiradi. Ikkinchisi esa sorted esa vaqtinchalik aynan hozirgi holatda sorted qilib berib turadi. Hop, tushunarli bo'ldimi? Menimcha tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Endi davom ettiramiz, bola. Buni ham xuddi shu katta kichikligiga albatta qaraydi. Hop, endi biz bir qancha raqamlar bilan ishlashimiz kerak. Ya'ni bu hozir sortirovka qildik. Bularni men hozir olib kirgizib qo'ydim. Tasavvur qilaylik, bolalar, bizdan so'rasin. Ya'ni ko'p narsa so'rash kerak bizdan. Birinchi, massivga biz o'zimiz qiymatni input orqali kirgizishimiz kerak. Raqamlar kirgizaylik. Raqamni farqi yo'q, o'zi hozirgi holat masalamizni raqamlarni kirishimiz kerak va kirgizganlarimizni sortirovka qilingan holatda alohida ikkita massivga yana ajratishimiz kerak. U ikkita massiv nima bo'lishi kerak? Birinchisi kiritgan sonlarimizni faqat toqlari qolish kerak, ikkinchisida juftlari qolish kerak. Bu narsani qanday qilib amalga oshiramiz? Hop. Numbers deb nomlangan massiv faqat ochib qo'yaman mana. Endi bola, buni ichiga qanday etapma-etap inputni kirgizamiz? Albatta
Hozir holatda while dan foydalanamiz. While dan foydalanamiz. Bizdan kelinglar, bizdan so'rasin nimani? Ya'ni massivingda lenzi qancha bo'lsin? Ya'ni biz inputga lenzni ham kirgizamiz. Kirishimiz kerak. Ya'ni tak, bizdan so'rasin inputdan. Faqat nima bo'lish kerak bolalar? Bu string bo'lib keladi. Integerga o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana. Inputda bizdan so'rasin. List ne? Uzunligini yoz. Yoki qancha uzunlik? Uzunlik. Tak, bo'lishini xohlaysiz. Mana. Bu bizdan so'raydi. Masalan, men 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta va o'sha 8 ta, masalan, 5 ta deb yozdimmi? Mendan keyin 5 marta qiymat so'rasin. Masalan, 5 yoz, masalan, 5 marta so'rayaptimi? So'rasin. Unda men birinchisiga kiritaman. Masalan, 2 5, 6, 7, xullas shundan 5 marta so'rash kerak. Bu narsani qanday qilaman? Biz hozir mana lensni aniqlab oldik o'zimiz. Endi lensni aniqlab olishimizga nima uchun kerak edi? Hozir biz while ochamiz. While'imizni 0 ga tengli, i'mizni 0 ga tenglaymiz va while. While ga nima deymiz endi bolalar? I'miz mana bu lens gacha bo'lsin. Lens kirmasin lekin, to'g'rimi? Voya, tushuntirdim buni, ko'rdik. Imiz lens. Lens o'zgaruvchisi gacha. Lasin. Okay, bo'ldi. Nima bo'lsin buni ichida? Har doim bizdan nima so'rasin bo'ldi? 5 marta loopimiz o'sha necha kirsak, biz lens kirsak, 7, 8, 10, 100 kirsak, bizdan shuncha marta inputda input so'rasin ki, ya'ni input so'rasin. O'zgaruvchi tipi qiymatlar degan men o'zgaruvchiga inputni kiritaman. Ton yoz. Tonni yozing. Mana. Barobar. So'raydi. So'ragandan keyin mana bu qiymatni men numbers ga kirgizishim kerak. Nima bilan kirgizaman? Albatta, append bilan. Boya ko'rdik, append bilan kirgizishni. Mana append metodidan foydalanamiz. Xo'p. Demak, nima deyman? Numbers listimga append bo'lsin, ya'ni ichiga kirsin. Nima? Qiymat. Qiymatlar. Qiymatlar kirib boradi. Hop. Endi hozir men esingizda bo'lsa, while not shu holatda men startni bossam, ketdi. Bu beskonechni ham to'xtamaydigan infinity bo'lib qoladi, ya'ni so'rayveradi. Chunki bizda i'miz o'zgarmayapti. 0 qoladi, har doim 0 lensdan kichkina bo'laveradi, bo'laveradi, bo'laveradi. Xullas, tushunarli bo'ldi. Biz mana shu yerda integer qilib qo'yaylik. Biz shu narsani kirayotgan qiymatlarni. Hop, kirdi, kirdi. I plus I plus barobar 1. Bir natijani ham qarab ko'ramizmi bolalar, oxirida. Mana bu yerda print qilib bizga chiqarib bersin numbersni. Numbersni. Hop, run qilamiz. Bitta qaytadan ochamiz, ketdik. Listni qancha uzunlikda bo'lishini xohlaysiz? Kelinglar, men 5 ta, mana 5. Sonni yozing. Eng qizig'i 1-chi, 2-chi, 3-chi son desak ham bo'ladi. Boyagi i ga yoniga i ni qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. Xo'p. Nima yozamiz? Men 2, 3, 4, 5, 6. Mana birdan bizga o'zi 5 ta xohlagandim, mana lenzi 5 ta. 2, 3, 4, 5, 6.
qiymatlarimni massivimga solib berdi. O'zim kiritgan qiymatlarni kirgizib berdi. Hop, shu yergacha kimda savol bor? Ya'ni tushunmagan joyingiz bo'lsa, shu yerda bitta berib yuborsalaringiz, men tushuntirib yuborardim. Ana bir chatga qaraymiz. Agar demak savol yo'q bo'lsa minus minus qo'yib yuboringlar, savol yo'q bo'lsa hammasi tushunarli yoki tushunarlimi? Endi sizlar bilan birga ishlasam, ya'ni sizlarda qanaqa bo'lyapti? Yaxshi tushunyapsizlarmi? Muammo bo'lsa yozib yuborsalaringiz. Har doim bolalar, agar men gapirib ketayotgan paytim tushunmagan joyingiz bo'ladi, yozib qo'yinglar, men 20 minut yarim soatda qarayman. Ya'ni men 20 minut yarim soatda qaraganimda bolalar, men nima deydi? Frontend hozir dars frontendda bo'lmayapti-yu, nimaga bu? Men savolni to'g'ri berdim shekilli, hozir mana bu yerda nimani tushunmadingiz? Append bilan sortni birga qo'llasa bo'ladi. Sort bu sortirovka, ya'ni hozir biz kiritayotgan qiymatni hammasini mana bu yerda sortirovka qilib ber deyishim mumkin. Masalan, hozir bo'ladi, bemalol. Bundan keyin mana bu yerda davom ettirsa bo'ladi append. Bunday o'ylab qarasa bo'ladi. Bu to'g'ri narsa. Frontenddan savol bermanglar, bolalar. Men to'g'ri berdim savolni, menimcha. Mana bu yerda nima tushunmaganingizni deb so'radim. Tak, davom ettiramiz. Endi biz bu narsani o'zi hozir sort bilan appendni siz birga qo'llasak bu bo'ladi, alohida numbers qo'llik, mana bu yerda append qo'llab ketsak ham nima deydi? Sort qo'llab ketsak ham bo'ladi alohida qilib. Yonma-yon qilib bo'lmaydi, ya'ni alohida qo'llaganimiz yaxshiroq. Endi endi alohida narsa bo'lib turibdi-da, siz bitta son kirityapsiz, keyin sortirovka hali kirmagan narsani sortirovka qilishni so'rayapsiz. Shuning uchun oxirida sortirovka qilingan oxirida mana bu yerda numbersdan keyin oldinroq, printdan oldinroq sort qilib sortirovka qilib qo'yganimiz yaxshiroq. Xo'p, biz bu narsani mana o'zimiz qiymat kirita ololdik. Ya'ni son kirita ololdik. Hop, biz endi mana shu yerga biz kiritgan sonlarni 5 tam, 6 tam, 7 tam nechta kiritamiz? Bizga qizig'i yo'q. Shularni endi ikkiga ajratishimiz kerak. Ya'ni yana bitta massiv, ikkita massiv ajratish kerakda. Shu ikkalasiga bittasiga to'q sonlar, ikkinchisiga juft sonlar. Ya'ni biz mana bu numbersga kiritgan sonlar o'zimiz kirityapmiz. Mana bunaqa narsada rand qilamiz. List qancha bo'lish? Masalan, 6 ta, 7 ta farqi yo'q. Men 5 ta qisqaroq qilib qo'ydim. Hozir 1, 3, 4, 5, 6. Ha? Endi biz mana bu natijani olganimizdan keyin bu yoqda ikkinchi massiv paydo bo'lish kerak. U massiv nima qilish kerak? Ya'ni ikkita massiv. Bittasi to'q sonlar, ikkinchisi mana shu 1, 3, 4, 5 ta 6 mana shu qiymatlarni ichidan to'qlarini olish kerak va juftlarini olish kerak. To'qlari bitta massivda, juftlari bitta massivda turish kerak. Bu narsani qanday qilamiz? Hop, endi mana shu yerda yana davom ettiramiz. Tak, nima qilamiz? Endi to'q son uchun to'q barobar juft. Juft barobar mana massiv. Hop, yaratdik. O'zini o'zi kirib qolmaydi. Endi nima qilishimiz kerak? Biz yana while как loop taylantirib yuborib. O'zi aslida bundan keyin men hozir yig'ilganidan keyin deyapman-da. Tushunarlimi? Mana bu yerda o'zida ham sortirovka qilib shu yerda o'zida joylab yuborsak bo'ladi. Men boshqa narsa, ya'ni massiv tayyor, u massivdan keyin
Bu qilayotgan ishimiz ishlash kerak. Mana bu yerda if else qo'yib olib turib, kiritgan qiymatimiz tog' bo'lsa, yana birato'la o'tib ketsin, bunga o'tib ketsin deyishimiz mumkin. Bu holatni ham ko'ramiz, mayli. Endi biz yana while aynı mana shu yerda yana qaytadan 0 ga tenglab olamiz. 0 ga tenglaymiz, while yaratamiz. I yine bo'lsin. Endi olasak mana bu lensga qilsak ham bo'ladi yoki umuman numbersni lensga ham qilib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni len numbers gacha. Hop. Bu demak o'sha loop aylanadi hammasi. Aylanayotgan vaqtda shu yerda o'zi sorting bo'lib ketish kerak. If agar numbersni qaysidir qiymati, ya'ni qaysidir qiymati numberning mana bu yerga masalan men 0 qo'ysam, 0-indeksim eslaringizda bo'lsa, bo'lganimizda 2 ga bundan 1 chiqsa, ya'ni 1 chiqsa tok son natijamiz, 0 chiqsa juft son. Eng qizig'i if shuni biladiki, 1 chiqsa juft, 0 chiqsa 1 chiqsa true, 0 chiqsa falseligini bilamiz. Demak, biz shu yerda true chiqadigan bo'lsa, ya'ni o'tib ketadigan bo'lsa, true degani bizda 1 chiqadigan bo'lsa nima bo'lsin? Shu yerda append deyman. Append deyman. Hop, bu 90. 90'ga biz toqlar o'zilar ko'p, mayli toq bo'pti o'zi, lekin bular ko'plikda ishlatiladi. Ko'p narsa bo'lgani uchun lar qo'shimchasini qo'yishimiz kerak edi. Hozir qo'ymadim, mayli. Nuqta append mana shu number'ni numbers ekan, uzr, o'zi aytdim nimaga sariq bo'lib turibdi, numbers mana. Ya'ni bu toq bo'lib qolsa toqqa qo'shib qo'ysin. Endi else qilamiz. Else'imizda esa xuddi shu narsani. Obbo. Juftga append qilamiz. Numbers ning ana o'zi bu avtomatik tarzda toqni toqqa, juftni juftga qo'yadigan narsa yaratib oldik. Xo'p. Buni endi biz o'zgarishi kerak. O'zgarish uchun nima qilaman? Buni va bu va buni biz i ga o'zgartiramiz. Tak, append qilib bo'ldi. Biz print qilamiz. Qaraylar, print qilamiz. Nimani print qilamiz? Tak, barcha sonlar, barcha sonlar. Toplamı bana bir örgü numaranı koyamam. Virgülde biz numbers'ını koyamız. Numbers. Başka halatta çe bolla. Şimdi juft alakıda. Toq sonlar to'plami bu yerga toq juft sonlar to'plami unga juft listimizni kiritamiz. Endi run qilamiz. O'zi bitta o'chirib yuborib qaytadan ishga tushiramiz. Nechta xohlaymiz bolalar?
El ile 8'te. Yani son yazın 1, 3, 2, 4, 5, 9, 8, 6. Barcha sonlarımız mana shu ekan. Endi hop, qaytadan print nam tok ishga tushdi while. Qayerda xato bor? Bo'lishni xohlaysiz? Invalid list for integer is based browser. Tak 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 run qildik. Hozircha 3 ta xohlayman. Son yozing 1 2 3. 1 2 3. Nimadir bo'lyapti hozir. Number to'q juft. Mana bunaqa qilaylik-da cho'ta hozir. Endi ishlash kerak. Hop, nechta son xohlaysiz? 3 2 1 3 2 1 3. Qanday qilib qo'yaylik-da hozir, hozir, hozir bizda hech qanaqa muammo yo'q. Lekin bu bola. Hozir mana bu siklanayotibdi-da. Uzur. Mana bu narsani qo'yib qo'yishimiz kerak edi. Buni o'chiramiz, siklanib qoldi. Uchta. Ko'rdilaringiz-a, juft songa hech narsa kirmadi, bunga kirdi. Mana o'zi mana buni chiqarishimiz shart emas, tipida bor ekan, bo'ldi, o'zi hammasi cho'tki bo'ldi. Run qilamiz qaytadan. Boya 8 ta dedim. 1 2 5 9 7 6 3 8 mana. Birinchisi opshi hammasi mana bu yerda to'q sonlar, mana bu yerda juft sonlar. Ko'rasizlar-a bola, biz o'zimiz kiritgan sonlarni orasidan to'q juftga ajratib chiqarib olayapmiz. Tak tak tak, savollarga bir qarab o'tamiz. To'g'ri, mana shu qolib ketdi. 1 plus qolib ketdi. Mana bu slashni qanday qilyapsiz? Shu Ctrl Shift so'roq belgisi bor, o'sha belgi bilan opshi belgilab shuna qilyapman. Agar sizda o'xshamasa, mana bir xil qilsangiz bo'ladi, bol. Qanday qilib? Bittalar mana bu ikki tani o'rtasiga tiqib qo'yishingiz kerak, mana ikkita mana shu belgining orasiga. Bo'ldi. Tak, davom ettiramiz. Endi biz olaylik. Nola bilan ishlaymiz, ozroq so'zlar bilan ishlaymiz. So'zlar bilan emas, kelinglar shuni oxirgacha tugatib o'raylik. Masalan, bu yerda minimum maksimumni aniqlashimiz mumkin. Qanday qilib? Mana masalan, mana bu yergacha endi comment qilib turaman. Buni tushundilaringiz, ha? Qanday olib chiqish? Endi shunaqa osonroq yo'llari ham bor, ya'ni min max o'zi minimum maksimumni har birini o'zingiz shu yerda vazifa beraman. Hop, mana buni ko'rsatay, keyin o'sha narsani qilishlaringiz kerak bo'ladi. Qaranglar. Endi unda chegara bo'ladi, 3 ta, 4 ta bo'ladi. Hop. Hozir bizdagi mana bu numbers dan
numbers'tan eng minimumini topishimiz kerak. Qanday qilaman? Ana qadar bir minimum barobar min ni ichiga nimani solaman? Numbers'ni. Mana numbers'ni soldim. Endi masalan men print qilib ana bu yerga print qilib minimumni solsam minimum mana minimumni soldim. Eng kichkinasini izlaymiz endi topamiz qani. Xohlaymiz hozircha 5 ta 1 2 3 4 5 eng kichik 1 dedi. Ko'rdingiz? Hozir bu yerda faqatgina nima boshidagiga qaratgan yo'q. Mana ketdik. 3 ta xohlayman. 7 4 ana minimum 2 ni chiqarib beryapti eng kichkinasi. Bu minni minimum o'zgaruvchiga olyapti va biz mana shu o'zgaruvchini print qilib chiqaryapmiz. Endi shu joyda yana savol tug'ilib qolishi mumkin, maksimumni chiqarish mumkin. Bu yerda maksimum chiqarish mumkin. Qanday qilib chiqaramiz? Endi maksimum barobar max ichiga numbers. Mana printga endi maksimum degan o'zgaruvchini solib qo'ysak bo'ldi. Run qilamiz. Hop, bitta o'chirib qaytadan qilganimiz yaxshiroq. 3 ta. 5 3 9. Mana minimumi 3, maksimumi 9. Hop. Hammasini bilsalar hozir yig'indisi desak, bilasizlarmi qanaqa qilardik? Ya'ni bu yerdagi hamma kiritganlarimizni yig'indisini qanday chiqaramiz? Yana o'sha for ga qo'yib, ana while ga ishlatib, bu yerda lens gacha bo'lsin, qanaqadir o'zgaruvchiga bularni ichidagi qiymatni qo'shib boraversin deyishimiz. Keyin o'sha qiymatni chiqarsin degan. To'g'rimi? Bu narsani bitta oson, ya'ni barchasi yig'indi. Xo'p. Natija deb qo'ya qolaylik hozircha. Yoki sum desak ham bo'ladi. U sum panoda bo'lib qoladi. S qo'yamiz barobar sum. Sumga yana o'sha gap numbers ni qo'yamiz. Mana bu yerga rezultat ketdik. 1 1 deb qo'yibman. Qaytadan. Bizda len so'rash kerak-ku. 3 1 2 3. Xo'p, 1 yig'indi. Negadir? Negadir biz bo'ldi. Uni print qilishimiz kerak, bo'ldi. Print qilamiz S ni. Uch, bir, ikki, uch. Mana eng kichkinasi 1, kattasi 3, yig'indisi 6. Tak, davom ettiramiz. Hozir biz juft son, to'q son qildik-ku. Shuni ham osonroq yo'li bor. O'zlaringiz hozir ko'rib baho berasizlar dedi-ku. Range bilan ishlatishni qanday qilib, ya'ni range degan funksiyamiz bor. Tak. Xuddi hozir mana bu qilgan ishimizni, to'q juftga ajratgan ishimizni bizga osonroq yo'li bor. Mana bu yerdan, mana. Mana bu qilgan ishimizni qanday qilamiz? Ya'ni buni o'zimiz kiritmaymiz. Mana bunaqa narsa bor, qaranglar, o'zimiz juft on barobar anaqadir list yaratib ichiga range solsak bo'ladi. Range'ni forda ko'rganmiz, ha bolalar, o'zlaringiz forda ko'rgansizlar. Bitta qiymat qo'ysak bo'ladi. Birinchisi boshlanish qiymati, ikkinchisi oxirgisi, mana 0 boshlanish, 20, bu esa masalan juft bo'lgandan keyin 2 ga farq qilsin, mana
Xuddi shunday toqam. Oq son. Faqat bu yerda mana buni birdan boshlansin deb qo'ysak bo'ldi. Hop, natijaga, printga chiqarishimiz kerak. Print juft sonni keyingisi oq sonni chiqarib ber. Mana bular kommentda turibdimi? Turibdi. Ha, bu mana bu ishlayapti-da. Mana bu o'zi ana qo'shilib ketganiga modulni qo'yib yubordi. Tak, run qilamiz. Da. Ha, dedi. Bular hozir mana qanaqa natija ber. Bu aytmoqchiki integer. Hop. Juft son list. Ne buldu? 0'da bana 0, 2, 4, 5, 18 geçe bana 1'den ta 19 geçe. Ettim bana bu boya kop gitken kolduktan hata buldu. Yine oldu. Comment olmasına işlengen. Bana kurdeleze cüft son. Fakat bu yurda uzumuz kırıt mı yapmış? Bula diyor. Kitmeket rakamlar bula diyor. Mesela 1'den 100 geçe 2 şunu cüftünü alış gerek. Token alış gerek olsa. Bana şu range'den faydalansak bula diyor. Bula. Tak, devam ettiramiz. Bundan oldum bir komentga qarab qo'yaman. Hop, koment tinch manimcha. Hech kim hech narsa yozmabdi. Yaxshi, devam ettiramiz. Endi xuddi boyagi string so'rash kerak bizdan. Bola, mana qanaqa qilaylik? Shunaqa bitta random, voy uzr, random. Biz random emas, birinchi o'zimiz inputga biror to'plam kiritish. Masalan, mevalar to'plami. Faqat tanlashimiz kerak. Yo meva yoki color. O'shani o'zimiz tanlab, ketma-ket tanlashimiz. Masalan, rang deylik. Sariq, yashil, ko'k, masalan, 5 tami, 8 tami kiritdik. Endi eng qizig'i shulardan biz kiritdik. Aytadi, endi kiritgan sonlaringdan men tanlayman. Men kompyuter, ya'ni bu o'zi interpretator tanlash kerak random shaklida. Tanlaganini biz topishimiz kerak. Masalan, sariqni tanladimi, yashilni tanladimi? Xo'p, biz o'shani to'g'ri topgunimizcha, masalan, bizga urinish bersin. 3 marta imkon bersin yoki 4 marta, 4 marta urinishimiz bor. O'sha urinishgacha biz topishimiz kerak. Shuni qanday qilamiz? O'zi bu yerda model modelni ishlatmasdan qilolmaymiz, ya'ni modulga hali yetib kelamiz. Random degan modul bor. O'shanga hali modullar mavzusi to'liqroq tushuntiraman. Hozircha faqat mana shu narsani qo'shib qo'yishimiz kerak, ya'ni import random. Bo'ldi. Biron bir man qanaqadir elementlar degan elements degan massiv yaratishim kerak bo'ldi. Bu menga ma'lumotlar kiriting degan, tipa qanaqadir ma'lumotlar to'plamini print chiqarib berish kerak. Printda turdagi bizga eslatma qo'ydi. Endi nechta, ya'ni bola lenzini nechta bo'lishini xohlaymiz? Nechta? 100 tami, 200 tami, 500 tami? Ya'ni biz aniq bitta chegara qo'ymayapmiz. Ya'ni 5 ta kirit, 10 ta kirit, biz konkretni lens qo'yishimiz kerak. Boya boshidagi o'xshagan lens qo'yishimiz kerak.
lensimiz nima qilamiz? Integer bo'lishi kerak va input chaqirishi, inputdan foydalanishimiz kerak. Bu yerga ma'lumot kiritishni xohlaymiz. Opa, mana. Lensga bu narsa kiradi, ya'ni qabul qilib oladi. Qabul qilib olganidan keyin biz nima qilamiz? While yaratamiz, ya'ni chunki hozir biz while bilan ishlaymiz degandim. Faqat undan oldin i barobar 0 qilib qo'yamiz. I'imiz yana bo'lsin, nimadan? Lensdan. Hop, buni davom ettiramiz. Endi bizda elementlarni o'zi kirtiramiz. Masalan, bu yerda biz 10 ta dedikmi, 100 ta dedikmi? Shuncha marta bizdan so'raydi. Nima so'rasin? Qanaqadir elementni. Element barobar. Xuddi shunday. Bu endi asosan string bilan ishlayapmizda, bolalar. Chunki masalan, mevalar deganda olma, gloss, nok, ketdi. Shunaqa kiritishimiz kerak yoki qanaqadir mashinalar nomlari, BMW, Mercedes, marka, logo, brendlar. Bu bir xil qilishimiz kerak bo'ladi endi o'zimiz. Hop, elementga input shart emas, o'zi string chiqishini bilamiz. Tak. Elementlarni kiriting. Elementlarni kiriting. Mana. Yoki mana qilamiz. Mana bu yerga ayni qo'yib qo'yamiz. Virgulni ham qo'yamiz. Hoppa, endi tipa chiziqcha bo'lishi kerak mana bu yerda, mana. Ya'ni birinchi elementni kiriting, keyin ikkinchi, uchinchi, hozir 0-chi deb so'raydi. Endi 0 bo'lgandan keyin 0-chi bo'ladi. 0-chi elementni kiriting. Hop, kiritamiz. Kiritganimizdan keyin nima qilish kerak? Bu elementlar listimizga qo'shishimiz kerak. Bu narsani nima qilamiz? Element ga append nimani? Tak, element o'zgaruvchini mana o'zi kiradi va boyagi siklani qolmasligi uchun biz nima qilamiz? Bu xatoni qilmasligi uchun plus 1, ya'ni 1 ga oshirilishi kerak bo'ladi. Shu yergacha biz to'g'ri qildikmi yo'qmi tekshirishimiz uchun printdan foydalanamiz. Printga elementlarni bizga chiqarib ber. Hop. Men run qilaman yana xuddi boyagi ish. Va bitta qaytadan nechta ma'lumot kiritishni qarang. Bir xil turdagi ma'lumotlarni kiritishingiz kerak dedi. Xo'p, nechta ma'lumot kiritishni xohlaysiz? Hozircha men 3 ta deb yozib turay. Bundan keyin bizda input i e elementni kiriting deyapti. Bu yerda xato ketdi. Inputimiz bunaqa narsani xohlamaydi. Biz pak run qilaylik shu yerda. Nechta ma'lumot kiritishni xohlaysiz? 3 ta elementni kiriting. Tak, elementni kiritamiz. Mana bu yerda bo'pti, hozir kirdik. Mana xatolarni keyin yo'q. Mana bu yerda bitta probel qo'yishimiz kerak ekan, bolalar. Shundan keyin mana run. Ya elementni kiritdim. Masalan, men mevalarni tanladim va meva kiritishni boshladim. Olma, gloss, nok. Olma, gloss, nok. Hop, biz natijani chiqara oldik. Natijani chiqara oldik. Endi buni bizdan
Şu uçalası nişte bu se, şundan bu bizge random kılıp çıkar bir adıgan kılışımız gerek. Bunu karayla. Birinci bolla mı ne kılaylık? Mana bu. Mana bu yürüye kuçurup koyaya hazırça nimi üçün ligin az kurasla. Bunu ne sana kursatışım üçün. Random. Bak. Rent. Barobar. Nima bo'lsin? Bundan kelayotgan qanaqadir yoki mayli rent bo'la qolaversin rent bundan kelayotgan anoni random hozir qaranglar mana bu narsa bo'lmasa mana bu random ishlamaydi ya'ni mana bu yerda biz bitta modulni import qildik hozircha nimaga u modullar nimaligini modullar mavzusiga kelamiz xudo xohlasa buni bufferchi gaplashamiz modullar haqida hozircha mana shu importni qo'yinglar va mana bu randomda yozish kerak bo'ladi. Randomdan keyin o'zini choose metodi bor. Bunga elements ning ichidan. Demak bu random shaklida masalan men boya kiritgan olma gloss nokim bordi-yu. Shundan o'zi yo olmani tanlaydi birin bitta keyingisida masalan random shaklda xullas uchalasidan bittasini random shaklda mana rent o'zgaruvchiga solib qo'yadi bolalar. Hop, rent o'zgaruvchisiga soladigan bo'lsa, hozir biz nima uchun while ga qo'ydingiz deysiz? Men sizlarga mana shu narsa haqida random shaklidaligini ko'rsatish uchun ana bu bo'lib turish uchun print qilaman hozir qaranglar. Men rentni chiqarib ber deyman. Rentni chiqarib ber deymanda mana bu yerda run qilib yuboraman. Nechta ma'lumot hozircha 3 ta, 5 ta, 10 ta kirsak ham bo'laveradi. O men nok olma glos nok olma glos yana ona bir yerda while'ım işlemeye kaldı mı değil mi run neşte malumot kritişini man i plus bir kılgen ben mi i plus birim bor ha. Hop, xohlaysiz int input da uzr. Mana bu yerda yo'q, hech qanaqa bu yerda bizda. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi bollar. Boya ham mana bu yerda. Bo'ldi. Bu yerda nimaga? Nechta ma'lumot kiritishni xohlaysiz? Bu yerda o'zi to'g'ri, bizda nima bo'lish kerak? Bu yerda hech qanaqa xatoimiz yo'q. Rent past. Neşte malumot kritişini xohlaysiz 3'te olma gloss knock olma gloss knock buldu bizde mana bu narsamız nima gedir clear kılıp yuboramız nima buldu bir yaşlı yaptı. Uzun hamda qilib ko'raylik. Random choose elements print rent. Ya bu ay ay da da da. Mana bu yerda muammo bor ekan-ku, bolalar uzr. Mana bu hozir ay o'zgaruvchimiz. O'zgaruvchimiz mana bu yerda ya'ni oxirgi ishini hal qilib ya'ni 4 nechta qoladi shunda 3 ta qolib yana 3 dan bo'lyapti bu loopimiz aylanmay qoladi shuning uchun o'zi aslida boshqa nomni o'zgaruvchi qo'yishimiz kerak edi просто copy paste qilganimiz uchun qanaqa muammo bo'ldi element kiriting olma mock gloss mana qaranglar. Mana bu yerda endi natijaga qaranglar. Biz print qilib rentni chiqaryapmiz. Ya'ni bitta o'zgaruvchi. Lekin har loop aylangan vaqti men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan natija, mana ko'rasizlar, nokni chiqarib berdi, glossni chiqarib berdi, yana nokni chiqarib berdi. Ya'ni rentda shunaqa narsa bor, bitta qiymatni qayta chiqarish mumkin. Mumkin uchalasi ham nok bo'lishi mumkin. Tushunarlimi?
Hop. Ha. Endi mana bunu tushunganimizdan keyin biz rentni ko'rdik, ha? Mana bu yer shart emas. Endi biz boya asosiy anomizga qaytaylik. Bizga rent shaklida bitta kompyuter rezultat qanaqa qilamiz? Print elementlarni hammasini chiqarib beradi. Biz bu yerda comp result degan o'zgaruvchiga boyagi randomni choose metodidan elements'ni solamiz. Bu kompyuterning rezultati, ya'ni o'zi tanlayapti, ya'ni bizdan nomimiz bo'yicha. Undan keyin biz bunu topishimiz kerak. Ya'ni endi biz kompyuter nima o'ylagan, ya'ni qaysi nokta tanladimi, gloss tanladimi, olmani tanladimi? Endi o'shani biz tanlashimiz kerak. Ya'ni topishimiz kerak. Ho, biz bu yerda endi o'zimiz uchun sal tekshirish uchun mana bu yerda bitta qo'yamiz. Printga biz ham resultni natijaga chiqarib qo'yamiz. Ya'ni o'zi nima o'yladi, o'shani aldayaptimi yo'qmi, shuni ko'rish uchunda. Boyagi xatoni takrorlamaslik uchun i barobar 0 qilamiz. Yetdik. Endi ana bu lensgacha xohlasak, xohlasak elementsni lensgacha desak ham bo'laveradi. Boya aytganimdek, while ayimiz kichkina bo'lsin, lens xohlasak elementni mana bunaqa qilib elementimizni, lensgacha deyishimiz mumkin. Hop, dedik. Har birida bizdan nima so'rasin bolalar? Men o'ylagan sonni topishingiz kerak deyish kerak. Bo'ldi. Yoki son emas, men o'ylagan elementni topishingiz kerak. O print epadagi to'plamdan men o'ylagan element topishingiz kerak. Hop. Bizdan so'radi. Ya'ni bizga ogohlantirib qo'ydi. Endi nima qilamiz? O'zimizni natijamizni yozishimiz kerak. Ya'ni my result. Bunday qilsak bo'ladi. Farqi yo'q hozircha. My resultimizga nima qilamiz? Input. Inputdan string kelish kerak, to'g'ri. Şey yozuv element. Yozing. Mana. Biz yozamiz. Masalan, boya aytganimdek, olma nok glossida, olma nok glossdan qaysi birini tanlagan ekan deb turib, endi biz gloss deyishimiz kerak. Yoki olma deyishimiz kerak, to'g'rimi? Hop, if deyman. Agarda kompyuterning result'ı bilan mening kiritgan my result teng bo'lib qolganida hop o'zi aslida bor-ku, mana bu yerda lens deb bekor qilib o'zimiz urinish qo'yishimiz kerakda. Bu yerda hozir har bir yo'q 3 ta urinishga ruxsat beramiz. 0 1 2 3 ta 3 ta urinish bolalar. Endi urinishda. Bitta urinishda. Mana. Hop. Demak 3 marta bizga shans berilgan, imkoniyat berilgan. 3 marta imkoniyatimizdan qanday foydalanar ekanmiz. Shu yerda kelinglar i plus barobar 1 qilib qo'yamiz. Hop,
Print. Printga nima chiqish kerak? Teng bo'lib qolsa siz to'g'ri topdingiz, men o'ylagan sonni deyishim kerak, to'g'rimi? To'g'ri topdingiz deb qo'ya qolay. On üç Pro Max sizniki. Naqa desin ha, borla xursand qilib. Keyin print chiqqandan keyin yana nima bo'lish kerak? Biz birinchi urinishda topdikmi, ikkinchi urinishda topdikmi, uchinchi urinishda topdikmi? Topganimizdan keyin hozir agar men mana bu yerga break qo'ymasam 3 marta, ya'ni masalan u gloss o'ylagan, gloss deb yozsam ham men o'ylagan sonni toping deydi. Yana gloss yozsam yana so'raydi. Ya'ni 3 marta baribir so'raydi. Men ikkinchi urinishda ham, birinchi urinishda ham topganim vaqti to'xtash kerak. Shuning uchun break qo'yib qo'yamiz. Hop, endi mana bu yerda men else'dan foydalanamiz. Qolgani, ya'ni topa olmagan vaqtim. Topa olmadingiz, noto'g'ri javob. Javobingiz noto'g'ri. Print qilib javobingiz no re mana bo'ldi bolalar. Endi bismillah deb turib run qilamiz. Mana shu yerdan mana shu yergacha, o'zi mana bu yergacha ishlab keluvdi. Ha, mana bu yergacha ishlatgandik. Hozir computer result, ha. Ben bunu iyice yazıp koyduğum, şimdi ana koyulagan topşimiz için biz yine bir nazar taşlaydık. 0 aylandı, bu bir aylandı. Doğru. Gittik run kılamız. Run kıldık. Ne işte malumat kırışını hoşlayısız. Hazırca ben 4'te kırıp durayım. Knock olma, ay olma, gloss, yana nima? Taf qoldi. Hop, endi mana bu endi kak random shaklida kompyuter o'zi mana shu yerda keraydi-da, bola. Shaftolini random shaklida bu o'ylagan ekan. Endi biz buni ko'rmaganlikka olamiz. Tipa biz natijamiz anaqa ishlayotgan ishlamayotgan bizga bu narsani topish emas, asosiy biz bu narsani yaratishimiz muhimdi, shuning uchun shaftolini o'ylabdi. Hop, tepadagi to'plamdan men o'ylagan elementni topishingiz kerak 3 ta urinishda. Bizga 3 ta urinish berar ekanmi? Bir ko'ramiz, qani. Men noto'g'ri javob beraman. Knock 1. Javobingiz noto'g'ri. Tepadagi to'plamdan men o'ylagan topishingiz kerak 3 ta urinishda. Yana so'rayapti. Hop. Hop, knock. Nima edi bu? Olmadiman. Yana soruyordu. Kingimiz gloss. Bol bana tuhtadı. Cevabingiz not doğru dedi. Boldu. Demek 3 madde mi konverdi? Tuhtadık. İşlemedi. Şimdi ikinci, üçüncü urunuşlarda bu işini halkı kuramız. Hazırca 4'te. Knock. Gloss. Olma. Shaftoli. Hoppa. Yana shaftolini o'ylabdi deb palakat deydi-ku. Bu yerda shaftoli deb yozsam. To'g'ri topdingiz, iPhone 13 Pro Max sizniki. Bo'ldi, mana natijamizni chiqarib qo'ydik. Hop. Mana bu bo'yicha savollaringiz bo'lsa, yozib qo'yinglar. Qarab ko'raman agar yozganlarga ham. Uyga vazifa beriladi. Videoni tagida bot bor. Shu bot orqali ro'yxatdan o'tsangiz, backendni tanlaysiz. Backendni tanlaganingizdan keyin sizni guruhga qo'shib qo'yadi. Guruhda bizni lichkamiz bor. O'sha lichkaga vazifani, o'sha guruhga vazifa tashlanadi. Vazifani esa bizni lichkamizga tashlashingiz kerak. Hop, vazifa tushunarli ha bolalar, vazifani nima deydi, tashlab beraman. Bu yerda yana bitta sizlar o'zlaringiz
qo'shimchalar qilishlaringiz mumkin, qanaqadir nimalar? While. Bu bo'yicha yana qo'shimcha masalan kiritish mumkin bo'lgan narsalarni kiritamiz. O'sha savol anovga, vazifaga tashlab beraman. Bugungi vazifa, ya'ni bugungi mavzumiz shulardan iborat edi. Bugungi darsimiz. Hamcha hech kimda savol yo'q ekan. Nimani o'ylaganini yashirdi. Albatta yashirsa bo'ladi, mana o'chirib tashlasak bo'ldi. Print camp result o'chirib tashlasak bo'ldi. Mana buni o'chirib tashlasak bo'ldi. Hop. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Xudo xolasa darsimiz ertadan keyin bo'ladi. Vazifani tez orada guruhga tashlab yuboraman. Charchamanglar bolalar, sog' bo'linglar.